Donasi 25 ming so'mdan, сразу like bosib qo'yinglar. Mangoni yirigi bo'ladi. 1 kilodan oshiq manimcha. Bir donasini 25 ming so'mdan qilib beramiz. Buni maydalar maydasi ham chiqadi, ko'rishingiz mumkin. Buni ham 25 ming so'mdan qilib beramiz. Soni cheklanmagan, bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. Apelsinlarimizni hop 22 ming so'mdan qilib beramiz yaqinroqdan ki. Hop, bu Afrikani mahsuloti bo'ladi. Hop, kimdirlar buni qurudyapti. Bundoq qilaylik, yoqqa, bundoq qilaylik. Mana. Men suv ko'ryapsizlar, nomiga siqdim. Juda ham suvli bo'ladi. Xo'p, noklarimizni 13 ming so'mdan bemalol kelib olib ketsanglar bo'ladi. 16 ming so'mdan. Xo'p, nokimizni qilib beramiz. Juda ham zo'r, Urumchiniki bo'ladi. Xudo xolasa assortimentlarni keng qilib qo'yganmiz. Hamma mahsulotlarimiz bor. Marakuyani ko'rsatsam, marakuyani bir donasi 10 ming so'mdan, qizili drakon 20 ming so'm, hop, oq drakon 15 ming so'mdan. Bugungi sana 3 oktyabr bo'ladi. Bemalol kelib xarid qilsanglar bo'ladi. Bizning manzilimiz Chilonzor, Ilonota masjidi shundoq ro'parasida. Beltepa 31 bir. Hop, Gulzor перекрёстка da, Sakkokida. Sizlarni hammanglarni kutib qolamiz. Profilimizga kirsanglar, Telegram kanalimizda bor. Lokatsiyalarni olsanglar bo'ladi. Hop, Instagramga storyda ham lokatsiya qoldirganmiz. Sog' bo'linglar, tarqatib qo'yinglar masalalarni.